kalp pakligi bo'yicha mutaxassis bo'lgan ulamolarimiz kalbning xastaliklari, nafsning kasalliklari ikki turli bo'lishini aytganlar. Birinchi turi kalp maqomatlariga xilof bo'lgan mu'min musulmonning qalbiga to'g'ri kelmaydigan kufr, shirk, nifoq, bid'at kabi dardlardan iborat bo'ladi. Qalb kasalliklarini ikkinchi turi Alloh subhanahu va taoloning go'zal ismlariga xilof bo'lgan Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning axloqlariga xilof bo'lgan noo'rin g'azab singari ma'naviy dardlar jinoyatlardan iborat bo'ladi. Mu'min musulmon banda qalbga oriz bo'ladigan, qalb duchor bo'ladigan bu xastaliklarni, kasalliklarni nimadan iborat ekanligini o'rganmog'i va ana o'sha qalb xastaligini o'zidan ketkazish uchun, qalbini poklash uchun, darddan xalos qilish uchun harakat qilmog'i farzi ayin deydilar mashoyixlarimiz. Har bir mu'min musulmon o'z qalbini ma'naviy xastaliklardan, qalb kasalliklaridan sog'lom qilish ma'nosida ish ko'rishi lozim, lobud ekanligini mana shundan bilib olamiz.